Bunikini bunga, bunikini bunga mashina qilib kirib ketganman. To'g'risi endi bankrotga uchradim. Pul yetkazib bera olmadim. Keyin sekin-sekin mashina qilib ko'payib ketdi. Lekin hozir dalni moment qancha odamligini bilmayman. Zavut bo'lsa, uni yetkazib bera olmaydi. Masalan, 10 ta zavuti bor odam ham uni yepla olmaydi buni. Men uni to'g'risini aytaman, chunki men yashirmayman. Men kirib qolganman bu o'yinga. Kirib qolganki chiqa olmaganman. Shuncha aholidan men uzrimni so'rayman. Qilgan ishimga pushaymanman.